Assalomu alaykum. Men Mevlan Yassin. Bugün 2025-yili 12 ayının 12 kuni. Şu Ürümçideki 85-yili 12 dekabrdaki Uygurlar qo'zg'oloni aslab bugun bu yer cho'ng bir yig'in o'tkazdik. Yig'in oyoqlashdi. Mana yig'inda qatnashgan ma'vo a'zolar yani nurg'un qatnashdi. Bu Suriye yetakchiligida qurgan Uyg'ur maktab ma'vo. Biz hammamiz bilamiz. Bir millatda til bo'lmasa davlat yo'qaydi. Chunki bu davlatninki nizomnomasi har qanday narsa til orqali ifodalanadi. Shuning uchun Uyg'ur tilini taraq qildirish, Uyg'ur tilini bolalarning ichida Uyg'ur tili bilan yetishtirish intayin bu masala. Bu masalani o'zida tutib, singlim Surayya mushu cho'ng bir maktabda qurib chiqibdi. Buning ichi nihoyat cho'ng maktab. Men manda kelinglar ben ko'r so'zlab o'tib ketay. Mana ma'vo hozirgi dekabr nimada qatnashgan, yig'in qatnashgan Uyg'urlar mana men buyum xonimlar o'tirdi. Men güzel Uyg'ur xalqining ma'naviy ansi Rabbimdan buyat va mana men maktabda qo'ygan Suriya mas'ulini mush maktabni intayin cho'ng iroda bilan maktabni bir cho'ng mundida maktab aylantirdi. Mana men yerda nurg'un ma'vo Bagir şartlıdan ma nima pamasının meturgulmaya turdu. Burun meturgul to'g'ri bir maqal yozgan. Ama bizning meningki eng dangliq o'qituvchim. O'qituvchim. Gulnaz turdi mana Gulnaz. Ma mayliq yeni she'r nashr qilgan Gulnazmi kapti bu yerga. Mana bu maktab mayda tarak qilgan. Mana birinchi siyataga yeng kech ketdi ma Rabindamninki ishxonasi. Bu nimeniki? Surayya'nın ishxonasi, Surayya'nın ishxonasi, Rabindamning ishxonasi ayerda. Anadaki ko'rdinglarmi sinflarni chiqliqini bular yeng ochdi buni. Mana mayallarda skladlar 1 2 3 4 5 6 7 bu cho'ng bir maktab bo'libdi bu. Bu maktab mana sınıflar kichik, abjil shunday Uyg'ur bolalar o'qiydigan sınıflar shunday chiroyli sınıflarni qilibdi. Mana mayak qarab mansaq bu maktabninki. Mana bir skladni sotdi mana bolalarni. Mana yana bir sınıf mayada. Mana qarasanglar Uyg'ur maktabining yana bir sınıfı bor. Shunday chiroyli qilibdi. Mana sınıflar qata ko'rdinglarmi? Mayat bir sınıf. Mana bir sınıf, mayat bir sınıf. Aqlim hayron qoldi bu maktabning muntizimligiga. Bu maktabning ko'lamiga aqlim hayron qoldi. Uningdiki mana mayada oshxonasi, shunda cho'ng oshxonasi bor ekan. Mana bu maktabninki shunday cho'ng oshxonasi bor ekan. Mana mayada bolalar faoliyat qiladigan maydon ekan. Ko'rdinglarmi? Shunda chiroyli hamma kam. O'sha faoliyat qiladigan yerni mayaga sotdi. Voy bu cho'ng maktabga maslangan, endi mayadan chiqsa mana bir ishxona bolalarni kutadigan reception deb qo'ymasa, kutuvchi o'rinlarga bolalar tizimligi olsin. Her işlem kesa adamlarla görüşüş bütün faaliyetler mişen ilgili ekan. Mana niye kelse? Ma bolalarninki mana yozgan, qilgan har xil rasmlar, o'zlarining ijodiyatlari bolalarning matamlar yozilibdi. Qarasanglar shunda yaxshi Uyg'urcha tillarda shunda yaxshi yozilibdi. Uningdiki mana yana bir cho'ng maydon ekan. Bolalarning o'tiradigan, o'ynaydigan, har ishlar faoliyatlarni qiladigan, yo'g'on ekranda birini qildi. Buni bolalarga har qanday muarifqa, ularningki tarbiyasi munosabat darslarni qo'yib bergan. Mana ma'vo bugun bir yig'in ochgan yer. Mana shu bu maktab nihoyat yaxshi bo'libdi, murakkab bo'libdi, chiroyli bo'libdi.